Xudo xohlasa, bugun Qizil dengizga sayohatga. Hoji bobo o'zimizni so'qdan bo'ladi. Vahob tog'a, Hoji bobo Qonunlarda oldik. Varzaydan. Varzayda qoq kindigidan. Varzayda Kindigidan qoqingidan. Kindigi. Hoji aka, xush kelibsiz. O'zimizni so'xli yigitlar, hojilar. Assalomu alaykum, hoji. Xush kelibsizlar hammalaring. Nodirbek o'zimizni kuyovim. Hojona, yaxshimisiz? Xush kelibsizlar. Hoji onalar Marg'ilondan, hoji onamiz Varzaydan. Nasiba hoji ona, o'tiring joyingizga. Nima u, bezovta bo'lyapsiz? Bezovta bo'lsa, mana stol uxlab qolyapti. Shunga tikka qilib olsam bo'lmayapti. Aka, o'zimizni hoji onalarimiz, hoji opalarimiz, yana sevgi qirollari mana bu yerda hoji akani qidirib yuribmiz oldida. Mana biz ham boshqa Ha, endi to'g'ri keldi mana.